Hozir shunday qilib bostiraman, umuman yutolmaysan. Mazasi bomba, ha? Bostir. Ha, yaramasa sanlar darsga kirmasdan o'yin o'ynab o'tirganinglarni. Ustozga aytib beramiz. E, to'xta, Ey, oyog'ingni artib kirlaring. E, biz artganmiz bo'pti. Bu kiramiz, bo'ldi shunday. Mol. U tepganni qara. Shahboz sochini ko'rdinglarmi? Kosa qo'yib aylantirib olganga o'xshaydi. Voy, Erkin bodring kelib qo'ygan. Sekinroq gapiring, bizga xalaqit beryapsanlar. Qo'rqasan. E, Ey, Shahboz, sochimni tortma. Qara, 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 manki zo'r. Yo, maniki zo'r-ku mana. Yo'q, Shahbozniki zo'r. E, manki zo'r edi. Maniki zo'r-ku. Hozir yana aylantiraman. Aylantir. E, chiqolmading-ku. E, Men birinchi o'rtaga tushaman, xo'pmi? Man tushish. E, qizlar, to'xtanglar, biz ham o'ynaylik, sizlarga oshi popi pop beramiz. Juda ham mazali. Yesang og'zingda erib ketadi. Zo'r. O'zimizda ham bor, rahmat. Bor, tashing ter. E, to'xta, biz ham o'ynaylik. E. Sizga bosyapsan. Shahlo senga tegdi. Tegani yo'q. E, tegdi-ku. Tegani yo'q, shuncha odam ko'rib turibdi. Shahlo senga tegdi-ku. Hay, tegdi, bo'sh chiqaman. Et, boshqatdan o'ynaylik, men chiqib ketdim. Yezib olib bo'ldi, ketdik, bo'linglar. Yoshlik sani o'ylamagan kim.